O'zini сайлентблоки kichkinagina. 60 santimetrli. Biza qo'yib berayotganimiz rostakasm Toyota сайлентблок. Ko'rasizlar, рычаг qismlari va orqa shtangalarigacha qo'yib beramiz, o'rtoqlar. Akalarimiz mashinalarini yumshoq holatda qilib bering deb tashlab ketdilar. Birato'la опорник larni ham charxlab beramiz. Mayli, bonus tariqasida. И alohida рулевой kolonkalariga e'tibor beringlar. Nima ahvol bo'lib ketgan mana. Mana. Вообще bor-ku. Holatlari. Xudo xohlasa ishlarni ideal qilib, moylarini almashtirib, eng zo'r joyini aytaymi? Amortizatorga o'zinglar baho beringlar. Зато garantiya. Karvilda rostakasm amortizatorlar, rostakasm рулевой va ходовой xizmatlari bo'yicha bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Bundan keyin mashina qanaqa yurishini endi tasavvur qila olmayman. Sezmasa kerak.